Farg'ona viloyatida huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari o'rtasida qo'l jangi bo'yicha musobaqa tashkil etildi. Unda faoliyati davomida respublika, jahon va Osiyo chempionatlarida g'oliblikni qo'lga kiritgan sportchilar ishtirok etib, o'z imkoniyatlarini namoyish qilishdi. Marg'ilon shahridagi ikkinchi sonli sport maktabi yana bir nufuzli bellashuvga mezbonlik qildi. Sportning qo'l jangi turi bo'yicha Dinamo jismoniy tarbiya va sport jamiyati viloyat kengashi kubogi uchun o'tkazilgan musobaqada huquq-tartibot idoralarida faoliyat olib borayotgan soha xodimlari ishtirok etishdi. Tantanali ochilish marosimida so'z olganlar bugun huquqni muhofaza qilish organlari tizimi xodimlarining jangovar shayligini oshirishda bu kabi o'tkazilayotgan musobaqalarning ahamiyati katta ekanligini, qolaversa saralangan sportchilar kelgusida xalqaro bellashuvlarda mamlakatimiz sharafini ishonchli himoya qilishlariga umid bog'lashdi. Shundan so'ng musobaqalarga start berildi. Ishtirokchilarning bellashuvga puxta hozirlik bilan kelganliklari bahslarning yanada shiddatli o'tishini ta'minladi. 100 ga yaqin huquq-tartibot organlarining harbiy xizmatchilari, xodimlari ishtirok etdi. Ushbu musobaqalarni o'tkazishdan eng asosiy maqsad harbiy xizmatchilarda, xodimlarda jismoniy tayyorgarligini oshirish, ular o'rtasida o'zaro hamkorlikni yo'lga qo'yish. Musobaqada Davlat xavfsizlik xizmati harbiy qismi, Milliy gvardiya, Ichki ishlar boshqarmasi va qo'riqlash boshqarmasi jamoalari faollik ko'rsatishdi. Yakuniy natijalarga ko'ra umumjamoa hisobida viloyat Davlat xavfsizlik xizmati harbiy qismi sportchilariga birinchi o'rin nasib qildi. Viloyat Ichki ishlar boshqarmasi jamoasi ikkinchi o'ringa sazovor bo'lgan bo'lsa, qo'riqlash boshqarmasi qo'l jangi ustalari faxrli 3-o'rinni qo'lga kiritishdi. G'oliblarga Dinamo jismoniy tarbiya va sport jamiyatining diplom medallari va esdalik sovg'alari topshirildi. Bu hozircha sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimizning so'nggisi edi. O'zbekiston 24 telekanalidan yiroqlashmang. Kuningiz xayrli o'tsin. Salomat bo'ling.